Biz sportchilar uchun har bitta musobaqamiz biz uchun juda ham katta ahamiyatga ega, ham hayajonli, ham o'ziga yarasha o'zgina bosimli musobaqa bo'ldi, lekin o'ylaymanki, menga bildirgan ishonchni oqladim. Sportda mehnat, omad, tavakkalchilik, biror narsani o'ziga maqsad qo'ysa Prezident tomonidan ham e'tirof etildim. Bu men uchun juda ham katta bir baxt desam bo'ladi. Mudofaa vazirligi sport klubi sportchisiman. Bu juda ham sportchilarga katta mas'uliyat beradi. Sportchi bo'lgandan tashqari yana harbiy xizmatchi degan unvon ham yelkamizda turadi bizni. Bizga juda ham katta kuchim bag'ishlaydi, o'ziga yarasha mas'uliyat ham bag'ishlaydi. Albatta xursandman shunaqa natijaga, shunaqa mas'uliyatga meni loyiq ko'rishganidan.